Navbatdagi timer, ya'ni vaqt relisi. Mana buni ulanishlari juda oson va oddiy. 7-kantaga fazani ulaysiz, 8 ga permechka olasiz. Mana keluvchi 0 2-kantaga ulanadi. Chiquvchi faza 5-kantak. Mana bu 9 sekund ishlaydi, 4 sekund o'chadi. Buni xohlagan minut, sekund, soatga qo'yib ishlatsa bo'ladi. Mana ishlagan holati. Sizda restoran bor. Restoranda fontan 10 minut ishlash kerak. 2 minut o'chish kerak. Unday ustanobga qilib qo'ysa ham bo'ladi. Yoki siz tadbirkorsiz, motor, dvigatel, любой sekund, soatga qo'yib ishlatsa bo'ladi. Yoki radar ustanobga qilgansiz. Radar 24 soat ichida 21 soat ishlash kerak, 3 soat o'chish kerak. Unday ustanobga qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan da qiziqarli videolar hali oldinda.